Hujumga! Saseono Jolbon qabilalari bilan janubga ko'chib kelgach, Biryo Michuxolga, Onyo Hanambirga joylashadi. Keyinchalik Onyo butun Jolbon qabilalarini birlashtirib, onasi Saseono yordamida Bayekche qirolligini barpo etadi. Daysoning Jumonga bo'lgan husumati ko'p yillar davom etadi. Oxir oqibat Daysoni Jumongni nabirasi Goguryeo qiroli Daimushin o'ldiradi. Daysoning o'limidan so'ng Bueyo butunlay tarix zarvaraqlaridan yo'q bo'lib ketadi. Qirolicha Saseono ketganidan so'ng qirol Jumon o'zga hududlarni qo'lga kiritish uchun ko'plab urushlar olib boradi va Goguryoga ulkan shon-shuhrat olib keladi. Taxtni o'z o'g'li Yeuriga topshirgach, 40 yildan so'ng Jumong olamdan o'tadi.